yashirinchami yoki ochiqchami baribir Muhammadni o'ldiramiz. U haq, bunga rozimiz. Bular Abu Talibning xavotirini tobora oshirardi. Shu bois u Banu Hoshim va Abu al-Mutallib urug'larini to'plab, payg'ambar alayhissalom yonida turishni, har qanday xavfdan himoya qilishni aytdi. Al-Mutallib o'g'illarining ba'zilari hali islomni qabul qilmagan edi, ammo Abu Talibning chaqirig'ini eshitishlari bilan darhol kelishdi. Chunki u paytlarda nima bo'lmasin, odamlar turli dinlarga ergashsa-da, oilaviy rishtalar nihoyatda kuchli edi. Hech kim begonaning o'z yaqinlariga zarar yetkazishiga yo'l qo'ymasdi. Bu butun qabila uchun or nomus hisoblanardi. Shunday qilib, butun Banu Hoshim va Banu al-Mutallib Sheb Abu Talib vodiysiga borib, Allohning rasulini o'z himoyasiga oldilar. Payg'ambar alayhissalomni bu vodiyda o'ldirishi oson bo'lmasligini bilgan Quraysh Dorun Nadvada to'planib, reja tuzishga kirishdi. Chiqargan qarorlari islom dushmanlarining qalbida zarracha shafqat qolmaganini yana bir bor ko'rsatdi. Kelishuvga ko'ra,